Duxovka pechlarsiz va hatto jelatin solmasdan me'daga tegmaydigan mayin sutli chizkek tayyorlaymiz. Qozonchaga sut, shakar, kukuruznik kraxmal, vanilin solib, kamuchkasi ketguncha aralashtiramiz. Gazga qo'yib, quyilguncha aralashtirib turamiz. Videoda ko'rsatilgandek quyilgandan keyin tvorojniy sir solamiz. Yaxshilab aralashtirib, chetga olib qo'yamiz. Silikon qolipga yoki manga o'xshab keks idishiga strichlab, sutli massadan bir qismini solamiz, pechenye maydalab solamiz, xohlagan mevalardan solamiz. Ustidan sutli massadan solib, yana pechenye solib, mevalardan solamiz. Ustidan qolgan massani solib, ustini tekislab, xolodilnikka bir kunga solib qo'yamiz. Xolodilnikdan olib, ustini xohishga qarab, shokoladli glazur bilan bezatamiz. Juda mazali mayin sutli chizkek tayyor. Siz ham albatta tayyorlab ko'ring. Me'daga tegmaydigan shirinlik yoqtiradigan tanishlaringizga yuborib qo'yish esingizdan chiqmasin.